Assalomu alaykum. Hurmatli подписчик lar, yaxshimisizlar? Mana bugun terim qilamiz, Xudo xolasa. Qulpinoylarimizni holati. Qulpinoylar pishishda davom etyapti. Ana qulpinoylarimiz. Qulpinoylar mana shunaqangi holatda. Alba ko'chati, итальянский sort, shulardan Xudo xolasa ko'chat qilamiz avgustga. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda ko'chatlarni yetkazib beramiz. Mana отбор lar.